O'zim haqimda gapirsam, ismim Abdurrashid. Odamning asl ismi Ali. Xuddi sizning muborak ismingiz kabi. Bu men uchun sharaf. Lekin otamning ikki taxallusi bor edi. Biri shayx, ikkinchisi esa sufi. Ya'ni otamning ismi Shayx Ali Sufi. Otamning ismi va taxalluslari shular edi. Alloh otamni rahmatiga olsin. Ba'zan ba'zi odamlar so'rashadi. Bu yerda O'zbekistonda ham ayrim birodarlarimiz sufi so'zi nimani anglatishini so'radilar. Qisqa qilib aytganda, sufi so'zi hammaga ma'lum bo'lganidek, tazkiya, tasavvufiy so'z bo'lib, zohid taqvodor va parhezkor insonga nisbatan qo'llaniladi. Otam Somali davlatida talabalik vaqtida shu taxallusni olgan. Alloh taolo otamni zikr va Qur'onga qattiq bog'lanish ne'mati bilan rizqlantirgan edi. Shunday hikoya ham bor. O'sha vaqtdagi talabalar haqidagi hikoya. Bu hikoya e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihatlarga ega. Otamning bizga aytishicha, padari buzurgvorimiz cho'ldan Somali poytaxti Mogadisho shahriga boradi. Bu shahar ilm markazi edi. Olimlar u yerda lug'at va boshqa ilmlar qatori fiqh, xususan shofiylik fiqhidan dars berishar edi. U yerda bir talaba bor ekan. U vaqtda madrasa tarafidan talabalarning taomi va nafaqasi uchun mablag' ajratilmagan. Talabalar uylarga tarqatilar edi. Ya'ni har bir xonadon egasi imkoniyatiga qarab bitta yoki ikkita talabani o'z qaramog'iga olar edi. Uy egalari talabalar bilan oziq-ovqatni bo'lishar edi. Lekin talabalar masjidda yoki masjiddagi dars xonalarida uxlashar edi. Otam, Alloh u kishini rahmatiga olsin, aytar ediki, oilalar kelib, talabalarni olib ketishar edi. Otam ham mazkur xonadonlarga borar edi. Lekin ayol kishi bo'lgan xonadonga aslo bormas edi. Agar biror uyda ayol kishi yurganini ko'rsa, u yerga kirmas, qaytib ketar edi. Shu tarzda 3 kunni ochlikda o'tkazadi. Hech kim otamni olib ketmaydi. Talabalar ustozga bu haqda xabar yetkazib, bu bechora Ali 3 kundan beri hech narsa tanavvul qilgani yo'q, deyishdi. Ustoz, nimaga deb so'rabdi. Talabalar, chunki uyda bir ayolning yurganini ko'rib qolibdi, deyishadi. Ustoz otamga, boraver bolam, deydi. Otam rad qiladi. Ustoz bu holatga 2-3 marta guvoh bo'lgach, farz namozlarining biridan so'ng shunday degan ekan. Ey jamoat, oramizda bir talaba bor. Uning taqvosi kuchli. U sufi. Agar birorta uyda bir ayolning yurganini ko'rib qolsa, o'sha uyga qaytib bormaydi. Fotiha surasini o'qib duo qilaylik. U talabani ayoli yo'q xonadon olib ketsin, dedi ustoz. Bir kishi qo'l ko'tarib, uni men uyimga olib ketaman. Mening ayolim bor, lekin ko'zga ko'rinmaydi, dedi. Otam shunday dedi. Endi xotirjam bo'ldim. U meni uyiga olib ketar, oldimga taom qo'yar edi. Agar xonadon egasi uyda bo'lsa, men bilan birga taomlanar edi. Agar uyda bo'lmasa, taomni ostonaga qo'yib ketar edi. Shundan so'ng talabalar orasida sufi, Ali sufi degan taxallus tarqala boshladi. Ustozning so'zidan iqtibos qilib aytishar edi. Otamning aytishicha, bu holat shunday davom etdi. Otam bu taxallusni qabul qilmas edi. Chunki bu so'z zohidlik, taqvoga dalolat qilar. Otam esa o'zini bunga loyiq ko'rmas edi. So'ng otam Yamanda Hazramaut shahriga safar qilib, u yerda ilm o'rganadi. Keyinchalik Xaramayinga ham ketadi. U yerda qiroatlar va boshqa fanlardan ta'lim oladi. Otam shunday deydi. Men Somalidan ketganimdan so'ng sufi so'zi unutilib ketgan bo'lsa kerak, deb o'yladim. Meni Ali, ba'zida Shayx Ali deb ham chaqirishar edi. Lekin hech kim menga sufi deb murojaat qilmas edi. Somaliga borsam, bu so'z unutilib ketgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Lekin Somaliga kelib, bu so'z hamon menga nisbatan qo'llanilayotganini ko'rdim. Bildimki, bu Allohning amri. Buni o'z holiga qo'ydim. Alloh u kishini rahmatiga olsin.